Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Mirg'omonovich. Men Artava Dildora, Navoiy viloyati, Navoiy shahar, Tinchlik 1Adan chiqyapman. 2027, 26-aprel kuni, mana bugun TMGga borgandim, FTQga. Bu murojaatimni chiqishimdan sabab, men Navoiyzod AJda ko'p yillardan beri, 18 yil, 8 yildan beri ishlab kelmoqdaman. Menga Navoiyzod AJning tibbiyot birlashmasidan 2019-yil qilingan nervdagi o'tirg'ich седалищный qilingandan keyin qon aylanishi yo'qolgandi. Bilmasam, mana KFTEKni aybimi yo doktorlarni aybimi, yengil daraja bergan deydi, hozirda o'ta og'ir berilyapti deydi. Nima uchun Navoiyzod doktori Nazir aka umuman ishlamaydi? Man 10 oydan beri больница daman, ahvolim og'ir. Mani o'ng oyog'im yaxshi ishlamaydi, qon aylanishi yo'q. Hozir ham o'lchab ko'rdi, shishib ketgan. Ahvolim bir yo'la, mana bir ahvol. Hech kim bunga chora ko'rmaydi. Man sizlardan iltimos qilaman, menga noto'g'ri qilgan, ukol qilgan qizga chora ko'rib, menga uchinchi gruppa berishdi. Oyog'im shishib, qon aylanishi yo'q. Manga o'zimni sog'lig'im qaytarib bersin. Man hech kimga ananim yo'q. Sog'lig'i yo'q odamga qanday uchib berishi mumkin? Hozir o'lchab ko'rdi, bir oyog'im ariq, bir oyog'im semiz. Qanday qon aylanmayotgan odam, suyak yemilishi bor, yuragimda miokard yozib bergan, boshimda черепный давление bor. Ahvolim o'ta og'ir. 10 oydan beri больница daman. Man o'zimdan o'zim tentakka o'xshab yotayotganmanda, sog'lig'im bo'lmasa. Nima uchun adolatsizlik bo'lyapti? Hech kim bularga chora ko'rmayapti. Korrupsiya kuchi Navoiyda boshlanyaptimi? Nima uchun prokuratura ahamiyat bermayapti? Bu yerda mani boshlig'im og'ir postlarga qo'yib, южный larga sementni, mana videolarigacha bor, yoqda sementga qo'yib, mani ahvolim og'irlashtirib, mana o'zi больничный daman. Umuman sog'lig'im yomonlashdi, allergiyam qo'zib, oyog'im og'rib, shishib, judala ahvolim og'ir. Mani qiynab kelyapti na zavodda, na doktorlarda. Sizdan iltimos, menga amaliy yordam bering. Mani ahvolim judala og'ir. Nima uchun, kim bunga e'tibor beradi? Mana bir odam o'lsa ham bularga adolat yo'q. Sizdan iltimos, yoqqa borsa, tekshirib yaxshi qilmaydi. Manda o'ng dumbamda bitta operatsiya bor, tizzamda bitta operatsiya bor, o'ng oyog'imda tugun bor, lekin hech kim tekshirmaydi. Man Hindistongacha borib kelganman. Shishib ketganini ko'rib turib, nima uchun, ahvolim og'irligini ko'rib turib, menga bunaqa nohaqsizlik qilyapti? Kim menga chora ko'radi? Man mana yotib qoldim, ahvolim shunday yomon. Menga amaliy yordam beringlar, sizlardan iltimos. Kimdir amaliy yordam bermasa, bir odam o'lsa ham bular farqi yo'q. Ana shu boshlig'im 11 oydan beri azob berib, og'ir postlarga qo'yib, sog'lig'imni butkul yo'qottirdi. Doktorlar mana bunaqa qarorlar chiqib, uchinchi gruppa bersa, kim bularga chora ko'radi? Birov nogiron deb cho'loqni ustida kulsa ham, hech kim chora ko'rmaydi. Manda qizlar bilan самосуд qilgan videolargacha bor boshlig'imni. Sizlardan iltimos, Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, menga amaliy yordam bering. Toshkentga, gen prokuraturaga ham, Oliy sudga ham ariza qilib kelganman. Sizdan iltimos, menga amaliy yordam bering.